267 savolga qaraymiz. Vodorod va siyazdan borat 100 ml aralashmaga 80 ml kislorod qo'shib portlatildi. Reaksiyani yozib olamiz. Vodorod va siyaz. Kislorod qo'shib portlatilgan vaqtda vodorod suvga aylanadi. SO qo'shib portlatilgan vaqtda SO'yimiz SO2ga aylanadi. Jarayon tenglashtiramiz. Demak 100 ml vodorod va SO reaksiyaga kirishyapti. Kislaroddan bu vaqtda ortib qoladi. Bular to'liq kirishadi. Nima uchun? Chunki nisbat 2 ga 1 to'g'ri. Bular 2, bular 1. Bundan bilinib turibdiki, kislorodni topa oladigan bo'lsam, 100 ml bular bo'lsa, 50 ml kislorod kirishadi. Endi bularni mol nisbat deb olib ketaveraman. Oxirda chiqqani mol demayman-da, ml deb aytaman faqat. 100 ml, bular 50 ml. Demak 80 ml kislorod bor edi. 50 ml kirishib, 30 ml kislorod ortib qoldi. Kislorodni ortib qolgani bor va qanchadir A ml SO2 bor. A ml SO2 bor. Ularning o'rtacha molekulyar massasi berilgan 36.8 gram taqsim mol, ya'ni bu ikkalasini bir molini massasi 36.8 gram. Bularni mol nisbat hajm nisbatiga teng deb, buni 30 mol, buni A mol deb ketaman va oxirda A ni topganim moli chiqmaydi, balki hajmi kelib chiqadi. Shu narsani qilaman. Pastiga mollarini yozamiz jami. 30 plus A mol. Bu tarafga massasi 30 ni 32 ga ko'paytirsam 960 adashmasam, shunday. Qo'shamiz A ni 44 ga ko'paytirsam 44 A. Proportsiyani ishlab, shundan A ni hisoblab topa olamiz. Demak, buni topadigan bo'lsak 44 dan ayiramiz 36.8 ni 702. 30 ni ko'paytiramiz 36.8 ga, ayiramiz 960 dan. Chiqqan sonni bo'lsak, A bizada 20 kelib chiqar ekan. Ya'ni 20 ml SO2 hosil bo'lgan. SO2 20 ml ekan. Demak, 20 ml SO2 bo'lsa, mana bu joyga olib qo'yamiz A ni o'rniga. Mol deb oldik, chiqqanini ml deb ketamiz deb aytdim. Demak, mana bu 20 ml. Yozib olamiz. Bu 20 ml bo'ladigan bo'lsa, bu hosil bo'lish uchun sarflangan SO'ni topsam ham 20 ml kelib chiqadi. 2 dan 2, 20 dan qancha desam 20 ml. 100 dan 20 ni ayirsam 80 ml dastlab vodorod bo'lgan. Demak, to'g'ri javob B javob bo'ladi.